paytda Texasda bo'layotgan voqea-hodisalar butun dunyo matbuotining birinchi sahifalarida berib borilayotgan voqea-hodisalar sifatida qaralmoqda va bu haqida turli fikr-mulohazalar berib borilyapti. Albatta, O'zbekistonda ham, O'rta Osiyoda ham keyingi paytda o'sha dunyo matbuotiga bo'layotgan integratsiya xursand qilarli darajada va Texasda va Amerika dunyoning har qanday nuqtasida bo'layotgan voqea-hodisalarga munosabatlarni berib boryapti. Albatta, Texas va dunyodagi matbuotda berilib borayotgan, ayniqsa Texasning o'zida o'zining mahalliy matbuotda berilib borayotgan fikrlar biroz, fikr-mulohazalar biroz farqli, ya'ni u yerda ko'proq o'sha qochqinlarning Texasning chegaralaridan ko'p o'tayotganligi va keyingi paytlarda bu juda ham ortib ketganligiga qarshilik mavjud va Amerika Konstitutsion sudining Texas shtati tarafidan, ya'ni mahalliy hokimiyat tarafidan chegaralarga o'rnatilgan to'siqlarning olib tashlanishi juda qattiq qarshilikka uchragan va u yerda favqulodda bir holat yuzaga kelgan Texasda. Texas AQSh hayoti bilan qiziqadiganlar yoki Texas bilan qiziqadiganlar biladiki, AQShda mana shu Texas shtati doim mustaqillikka harakat qilayotgan bir shtat hisoblanadi va u yerda ba'zan o'sha mustaqillik uchun nimalar ham, fikr mulohazalar bilan birga ovozga qo'yishlar ham va anketalar ham olib boriladi va bunda o'sha yetarli AQShdagi qonunda belgilangan chegaralarda yoki darajada yetarli ovoz olmaganligi uchun bu shtat ko'pincha mana shunday orzu bilan yashayotganligini ko'rish mumkin. Hatto Texas shtatiga borgan tadqiqotchilar yoki mehmonlar u yerda ba'zi oilalarda yoki hovlilarda Amerikaning bayrog'i emas, Texas shtatining alohida shu belgisi bo'lgan mustaqillik bayrog'i hilpirab turganini ham aytishadi. Lekin bu safar AQShda bo'layotgan hodisa, ya'ni Texasda bo'layotgan hodisa nihoyatda barchasidan farq qiladi, chunki 25 ta shtat Texasni qo'llab-quvvatlayotganligini ko'rish mumkin. Bu esa Amerikaning ikkiga bo'linishidek gap, ya'ni ikkiga bo'linganligini ko'rayotgan bo'lishimiz mumkin. Keyingi paytlarda Jo Bayden siyosatidan norozilar nihoyatda ko'paygan, ayniqsa bu respublikachi shtatlarda va qismlarda juda ham ko'p ko'rilyapti va ularda keyingi paytda paydo bo'lgan respublikachi kesimda paydo bo'lgan AQSh davlatiga emas, o'zlarining yashayotgan hududga va shtatlariga bo'lgan bog'liqlik va AQSh hukumatiga va davlatiga hurmatlari qolmaganini ifoda qiluvchi so'rovlar va ifodalar juda ham ko'payganligini ko'rsatayotgan edi va buni kuzatayotgan edik. Dunyo matbuoti ham, dunyo ham buni kuzatayotgan edi. Bu hodisalar esa xuddi mana shu o'zgarishning oxirgi hodisalar esa bu yaqqol manzarasini ko'rsatyapti buni. Texasda bo'layotgan bunday jarayon dunyo siyosiy atmosferasiga qanday ta'sir qiladi degan savolga to'xtalishimiz kerak albatta. Bunga javob berish hozirda nihoyatda qiyin, lekin taxminlarimiz yo'q emas, taxmin qilishimiz mumkin. Avvalo Texas voqealari susaymaydigan yoki shiddatli darajada davom etadigan bo'lsa, AQShda jiddiy favqulodda holat yuz berishi mumkin. AQShning tizim barqarorligini yo'qotsa, AQShdagi tizim, ya'ni barqarorligini yo'qotadigan bo'lsa, bu ilk navbatda Yevropaga birinchi navbatda ta'sir qiladi va keyin butun dunyoga o'z ta'sirini o'tkazib boshlaydi albatta. Bu qisqa fursatda bo'ladi deb o'ylayman, chunki dunyo integratsiyasi hozir ancha kuchaygan va bu integratsiya bir-biriga nihoyatda bog'liq. Ilk navbatda bu global iqtisodga ta'sir qiladi, ya'ni katta o'zgarishlarni kuzatishimiz mumkin bu atmosferada. Bunday holat albatta dunyoning keyingi kuchlari, Rossiya va Xitoy ham siyosiy va iqtisodiy muvozanatini buzilishini kuzatishimiz mumkin. Albatta bu alohida qaralishga kelgan bo'lgan konseptlar, ya'ni Xitoy va Rossiya ikkalasining vaziyat, ikkala davlatda vaziyat har xil, lekin ichki tizimda AQShdagi vaziyatdan ko'ra yana ham yomonroq deyish mumkin bu mamlakatlarda. Gap shundaki, ikkala davlatda ham vaziyatda battar, AQShdagidan battar bo'lsa battarki, yoki yaxshi emas degan xulosaman shaxsan o'zim. Agar bu davlatlarda o'rganib qolgan boshqaruv usullari yanada kuchaytiriladigan bo'lsa, ya'ni AQShda olib AQShdagi muvozanat buzilishi tufayli dunyo xaritasida yana o'nlab yangi davlatlarni ko'rishimiz mumkin yoki sayyoramizda taxmin qilib bo'lmaydigan balans buzilishini kuzatishimiz keskinlashadi va buni kuzatamiz.
Bu manada yagona umidimiz AQShning 200 yillik tajribasiga tayanishi va u yerdagi demokratik axloqning buzilmasdan o'zini isbotlashga bo'lgan ishonchdir. Agar bu ishonch o'zini oqlamaydigan bo'lsa, geopolitik kuch markazi yana o'z tug'ilgan hududi Osiyo qit'asiga qaytishini ko'rgan va bunga guvoh bo'lgan tarixiy avlodga aylanishimiz ham mumkin. AQSh esa faqatgina tarix kitoblarida o'qitilishi hamda tadqiqot qilinishi bo'lgan bir tarixga aylanishi ham hech gap emas. Oldin ham ta'kidlab o'tganimizdek, dunyoda g'oyaviy charchoqlik bor va g'oyaviy bo'shliq bor va keyingi paytlarda kapitalizmning oxirgi kunlarini yashayotganligi va bu bir chiqmas boshi berk ko'chaga kirib qolganligi haqida juda ham ko'p ilmiy xulosalar mavjud. Rahmat e'tiboringiz uchun. Bugun buyuk rus shoiri Aleksandr Sergeyevich Pushkin uning sirli o'limi haqida suhbat qilamiz. Rossiya tarixi juda ko'p qorong'u sahifalariga ega. Pushkinning o'limi ham ana shu Rossiya tarixining zulmatli sahifalarini o'z ichiga oladigan bir mashhum voqeasi. Hozirgacha rus tarixchiligi bu o'lim sirlarini to'liq bayon qilib bermaydi. Gannibalning ota-bobolari Turk sultonining vassallari bo'lgan degan ehtimol katta. Bu o'zi normal odam bo'lganmi degan bir savol ham tug'iladi. 1816-yil yosh Pushkin o'zining tog'asi Pavel Gannibalni duelga chaqiradi. Tasavvur qiling, biz siyosiy bahsda hozir kelish olmay qoldik-ku, duelga bir-birimizni chaqiryapmiz. Bu qanday g'alati? O'zi birovning uyida o'tiribsan. Yana uni xotini savol bersa, sen unga qo'pollik qilyapsan. O'zi uni sirli demasdim o'limini. Qanday sirli bo'lishi mumkin? Pushkin o'zi aslida imperator Nikolay 1ni mo'ljallamoqchi bo'lgan. O'ldirishni degan gaplar bor. Go'yoki Pushkinni butalar orasidan yashirincha bitta mergan, snayper otgan bo'lishi mumkin. Danzas nima uchundir sekundant sifatida Pushkinning to'pponchasidagi porox quvvatini, zaryadini pasaytirgan. Rossiya tarixi qorong'u va qo'rqinchli. Bizni tarix to'g'rimizda gap otib qo'yishadi. Ular o'zlarini mana ulug' shoirini nima ahvolga solishdi. Qabr tekshirib ko'rilgan. Qabr ichidan ikkita jasadni kalla suyagi chiqardi. Tasavvur. Pushkinning qabri tekshirib ko'riladi 1953-yil. 130-140 yildan keyin bo'lyapti. Va bu suyaklar, qarang, bitta suyak chiqmayapti, ikkita suyak chiqyapti. İkkita kalla suyak chiqyapti. Va suyaklarchi, bu suyaklar keksa odamlarga tegishli ekanligini aniqlaydi ekspertiza. Demak, Pushkin yo'q u yerda. Gerasimovga qiziqmasmi Pushkinda odam qabri ochilyapti, u yugurib borish kerak-ku. Tasavvur qiling, hozir xalq ta'limi vazirini duelga chaqirsak. Xudo saqlasin. Xudo saqlasin. O'zi bu siz aytayotganlardan o'ylayman, o'zi Pushkinning joni rosa foydaga qolgan ekan deb. Aytayapman-ku, bu hozir bekorga bo'lmagan-da. Bu 17 yoshda tog'asi bilan boshlagan bo'lsa, Peterburgda isyon, dekabristlar qo'zg'olon ko'targan. Pushkin ular bilan, dekabristlar bilan. Pushkin shoshiyapti ularni oldiga. Shu paytda quyon yugurib chiqadi. Shunda Pushkin irimchi edi. Orqaga qaytadi. Bundan oldindan mushuk o'tib ketdi. Haligi Napoleonda ham shunaqa aytuvdik-ku. Quyondan siz yiqilib tushgan paytda bexosiyat bo'ldi deb aytishganda, bu bor yo'q quyon. Dantesni bilardik-ku, lekin ular boja bo'lganini bilmasdik. Boja, bojasi o'ldirdi. Boja. Bu hozir bir hazil gaplar yuradi-yu, hali boja-bojaga nimadir shundan kelib chiqqanmi deyman-da. Bojaga ham ehtiyot bo'lish kerak. Bu tarixda birinchi marta eshitamiz bojalarni bir-birini otishgan. Pushkinga qoyil qolish kerak merganligiga. Qarang, o'q degan qaltirayapti. Yiqila, yiqila, yiqilmas. O'qni otadi Dantesga qaratib.